andijonliklarga, barcha shifokorlarimizga, qolaversa mana respublikadan bugun o'zini qimmatli vaqtini ayamasdan mana hamma katta-katta ishlarini qoldirib bugun mana shu andijonliklarni, andijonni, jonajon xalqini har birini xonadoniga kirib, hozir men bosh, mana vazir bosh, o'zimiz barcha tumanlardagi eng og'ir mahalla, eng og'ir xonadondan boshlab, eng og'ir xonadondan boshlab mana shu xalqimizni bugun qiynab kelayotgan, tibbiy xizmatga muhtoj bo'layotgan har bir aholini o'zi bilan bevosita gaplashib, shu muammolarni hammasini tezkorlik bilan aniqlab olib, ularni davolash chorasini, ularga yordam chorasini ko'rish maqsadida mana respublikadan juda katta ishchi guruhimiz kelgan. Barcha markaz rahbarlari, shaxsan markaz rahbarlarining o'zi, qolaversa xodimlari bilan ayrimlar mana ko'rib o'tiribman. Shuningdek, respublika tibbiyot muassasalarining rahbarlari, kamida mana 100 nafarga yaqin Toshkentdan yirik-yirik mutaxassislarimiz, olimlarimiz bugun mana shu jonajon Andijon xalqiga, Andijonda mana shu muammolarini bugun aniqlab, ularni birgalikda sizlar bilan birgalikda mana shuni bugun sezish kerak. Bu bilasizlarmi, mana Andijon aholisi mamlakatimizda ayniqsa tibbiyotda olib borilayotgan bu inqilobiy islohotlarni bugun o'zini hayotda sezish kerak. Buning uchun barchamizga, andijonlik shifokorlarimizga ham, mana respublikadan kelgan shifokorlarimizga ham har tomonlama, ham imkoniyatimiz, ham salohiyatimiz, ham kerak bo'lgan, zarur bo'lgan barcha resursimiz bugun bor.